tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Xalq sevgan, xalq shoiri, xalq yozuvchisi, dramaturg. Shu odam bilan ozgina do'stligimiz bor-da, oyijon. Shu bir-bir yig'ilishib qolamiz. Endi bizning soha boshqa, ularniki boshqa. Shunda shu maza qilib she'rlardan iltimos qilamiz, maza qilib eshitamiz. Usmon aka bir she'r aytib bering deymiz. Bir kuni xo'p dedilar-da, bir she'r aytib berdilar. Yana bir ikkita she'r so'radik. Yana aytdilar. Shu qitmirligim tutdi-da, oyi. Keyin ularga qarab, Usmon aka, shu sizni she'rlaringizni ko'p eshitib, eshitib, katta ulug' shoirlarning she'rlarini ham o'qib, shu meni ham she'r yozgim kelib qoldi. Yo'g'i. Bir she'r yozdim dedim. Yo'g'i. Xo'sh, qani o'qing-chi dedilar. Qor yog'di mayda, mayda, maydalab desam to'xtang dedilar. Ha desam, ha bu she'r meniki-ku dedilar. Yo Usmon aka, yanglishyapsiz. Bu she'r boshqacha. Siznikida yomg'ir yog'di mayda, maydalab yomg'ir deyiladi. Menikida qor yog'di mayda, maydalab deyiladi dedim. Shunda davrada hamma kulib yubordi. O'zim o'rgalay bolamdan. Shoirlarning she'ri yurakdan quyulib chiqmasa, bu qalamga tushmasa kerak deb o'ylayman. To'g'ri bo'ladi. Shu butun qalbdan quyulib keladi, buloq bo'lib. Bu hammasi yaratgan Allohdan. Bu she'rlar ham, satrlar ham, bu hikoyalar ham, asarlar ham hammasi yaratgandan. Shunaqa bo'lam. Hozir she'rni shunday o'qidingiz. Uncha-muncha aktyorlar bunaqa o'qolmasa kerak. O'zim o'rgalaysandan. Har safar keldim deb qo'ysang bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Iloji boricha sizni xavotir oldirmaslikka, agar kechikadigan bo'lsam, sizga telefon qilib ogohlantiraman. Gohida ishimiz juda ham ko'payib ketadi. Bilaman. Telefon qilish o'sha tasavvurimga, xayolimga, idrokimga sig'may qoladi. Xayolga kelmaydi. Ketma-ket ishlarni qilish kerak, muammolar bor, ularni hal qilish kerak bo'ladi. Bilasizmi, so'z bilan ifodalash juda ham qiyin. Siz bizni umuman onalar, otalar farzandlarini qanday katta qilgan bo'lsalar, boshlaridan qanaqa bir muammolar o'tgan bo'lsa, yangi ish boshlagan yoki og'ir mas'uliyatli mehnat qilayotgan odamlarni butun organikasidan, butun hayolotidan shunga o'xshash holatlar o'tar ekan. Bolamdan o'rgilay. Ona? Oyi. Xo'p bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi keldingmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ovqat suzingmi? Yo'q, rahmat. Bunaqa sig'di. Ovqat ham ketmaydi hozir. Voy bolam, ovqat ichmaysan. Nima bo'lyapti o'zi senga? Kelasan, ketasan, indamaysan. Bir haftadan beri shu ahvol. Nima bo'lyapti? Ishlaring yaxshimi seni? Ishimda yaxshi, hammasi yaxshi. Nima gap unda? Gapir bolam. Ikkalamiz sovchiligi borgan qizimiz bordi-yu dunyo. Ha?
avtohalokatga uchrabdi. Voy bechora. Hech narsa qilmabdimi o'ziga? Yaxshiga o'xshamayapti. Voy voy voy. Komada hozir. Borib ko'rdingmi? Bordim, qo'yishmadi. Kirgizishmadi meni. Alloh shifosini bersin bolam. Dardini bergan shifosini ham o'zi beradi. Ertaga boramiz bolam, xo'p? Xo'p. Bormasak uyat bo'ladi bolam. Sovchilikka bordik. Yo'q deshgani yo'q. Balkin taqdirim bo'lsa bo'lib ketar bolam. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Ertaga kelamiz, boramiz. O'zingiz kelsa yaxshi bo'lardi. Albatta yaxshi bo'ladi bolam. Voy. Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? O'zim olib ketardim, ovora bo'lib kelibsiz. Uzoq-ku yo'l. Ha, o'zim olib ketay degandim. Siz ovora bo'lmang deb. Ketib qopsiz? Endi odamlar ketishdan oldin xayr deydi, rahmat aytadi. Xat yozib ketgandim. O'qimadingizmi? O'zi ketishdan maqsad nima edi? Hech qanaqa maqsadim yo'q edi. Siz tinch yashang dedim. Shu. Hozir qayerda yashayapsiz? Oyizlarnikiga qaytib bordingizmi? Yo'q. Ukam uyo berdi. Voy! Ana endi uy to'y qilar ekanmiz-da, ya? Xavotir olmang, ijaraga olib berdi. O'zimniki emas uy. Ha. Qarang. Dunyo qiziq-a. Siz nima maqsad qilgan edingiz-u? Qaysi maqsadga erishdingiz? O'zingizcha mani erim sizga uyo beradi deb o'ylagansiz-da, ya? Lekin chichvarani xom sanagansiz. Sizni eringiz menga erimning ishi avvalgidek bo'lganida ham boshqa gap edi. Xavotir olmang. Uydan sizni turqizni ko'rmaslik uchun chiqib ketdim. Voy, muncha meni yomon ko'rasiz? Oyi. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jo'jalar, ramozimmi? Zebo qan? Zebo qulqonab ketdi. Hozir bog'lab qo'yishyapti. Voy, yomon qanadimi? Yo, xavotir olmang, hozir chiqadi. Voy assalom mana. Sog'ib deyman mana. Borarsizlar? Yoki borarmiz? Sog'indim ko'zlarni. Xolajon. Shirdamisiz? Ha. Dunyoni oldiga ketmoqchimisiz? Ha, hozir borishim kerak. Men ham bormoqchi edim. Endi bora olmayman. Nimaga bora olmaysan? Meni ishdan chaqirib qolishdi Moskvaga. Xizmat safari bilan bir haftaga borib kelishim kerak. Endi nima bo'ladi? O'shuning uchun borib kelmasam bo'lmaydi. Harakat qildim qolishga, lekin ruxsat berishmadi, iloji bo'lmadi. Shunga siz dunyoni oldida bo'lib, menga telefon orqali xabar qilib tursangiz, mana telefonim har doim yo'qoq bo'ladi. Xabarlashib turardik. Albatta xabarlashaman. Lekin hozir seni ham tashvishga qo'ydiga. Bo'lmasa ahvol yaxshi bo'lganda Samarqandga ketgan bo'lardik. Xolajon, unaqa demang. Bu uyni tog'om olib bergan bo'lsalar, siz ham bemalol yashashingiz mumkin. Mana men sizga kalit tashab ketaman. O'zingiz kelib, bemalol qulflab borib kelsangiz bo'ladi. Tezroq qaytgina, xo'pmi? Tez ishim bitishi bilan qaytaman. Xavotir olmang, siz faqat dunyoni o'ylang. Unga yaxshilab qarang. Xo'p jonim. Mayli, yo'llaring bexatar bo'lsin. Mana telefonim har doim aloqada turadi. Xolajon. Xo'p jonim. Alo. Nega telefoningni ko'tarmaysan? Voy, assalomu alaykum dadasi, yaxshimisiz? Yaxshi. Hozir tayyorgarlik ko'rayotgandim, shoshilib kelib turgandim. Keldim, Toshkentdaman, kasalxonada. Aeroportdan telefon qildim, ko'tarmading. Qaysi palatada edi dunyo? Telefon sumkam ichida edi. Shuning uchun eshitilmagan bo'lsa kerak, ololmadim. Dunyo 3-chi qavatdagi 1-chi palatada. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, mayli. Kelasanmi? Ha, men hozir ketyapman. Hozir yetib boraman. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Ana bo'ldi. Kalit oldim. Sherzod akam bilan-chi? Xuddi shu kasalxonada tanishgandik. Faqat ular boshqa bo'limda pastki qavatda yotganlar.
ular bilan boshida urushib tanishgandik. Qattiq dilim og'ridi kanda, lekin ketgunlarcha kechirim so'raganlar. O'zi juda ham yaxshi odam. Hali o'zingizga kelsangiz tanishtirib qo'yaman. Dunyo. Voy, assalomu alaykum. Jon qizim. Dunyo, jon qizim. Ko'zingni och, jon qizim. Men keldim. Nimalar qilib qo'yding, qizim? Bu nima yotish? Seni shu ahvolda ko'raman deb katta qilganmidim? Jon bolam, ko'zingni och. Endi seni uzataman deganimda, baxtingni ko'raman deganimda, bu ko'rgulik bormidi? Sen meni tashlab ketmoqchimisan? Yo, qizim. Bergan va'dang bor. Sen menga va'da bergansan. Yilni eng zo'r jurnalisti bo'laman deb. Men keldim. Ko'zingni och, qizim. Bilaman, meni kutayotganding. Men yoningdaman, qizim. Baba. Doktor. Voy amaki. Dada. Voy, nima bo'ldi sizga? Dada, turing. Nima bo'ldi, dada? Yo'q, xola. Nima bo'ldi? Dada, jon, nima bo'ldi? Yaxshiman, qizim, yaxshiman. Tuzumisiz? Voy. Nima bo'ldi? Yaxshi, mazali bo'lmayapti. Voy, nima bo'ldi? Sen sininga qara. Sizlarga kirish mumkin emas. Sininga qara. Nima bo'ldi? Qayerda yurdingiz, opa? Oshxonaga tushgan edim. Dadamga nima bo'ldi? Dadam yuraklar xuruj chiqib qoldi. Mazalar bo'lmay qoldi dadamni. Dunyoning oldiga kirgandilarmi? Ha, kirib ko'rib chiqdik. Ke, o'tir. Ukam, qarab o'ring. Ha, Qushjon, men aytgan pulni olib keldingmi? Bor tillalarimni hammasini yig'ib keldim. Iltimos, hayotimni buzmang. Men sizga uncha pul topib bera olmayman. Oilamni buzmang, iltimos sizdan. Men senga nima dedim? Senga necha marta aytdim, tayyorlab qo'ygin deb. Yig'isig'i qilma. Senga 10 kun muhlat, tushundingmi? Yo oiling, yo pullar. Tushundingmi? Agar pulni vaqtida olib kelmasang, bu gap qaynonangga boradi. Buni yaxshi bilasan. Mayli, bugun pulni olib kelmaganing uchun bu tillalaringni olib ketaman. Lekin keyingi safar pulsiz kelaman. Xo'z kelaman, xo'p. Laylo opa. Aziza. Eshitib qoldingizmi? Iltimos, oychon ketmang. Aytmayman, nima gap? Tinchlikmi? Yig'lamang, tushuntirib gapiring, nima bo'ldi? Kim bu bola? Bitta firibgarga uchrab qoldim. Mashinada uyimga olib borib kelgandim mana. Ke onasi kasalligini aytdi. Dardini aytdi menga. Rahmim kelib ketuvdi mana. Uydan pul olib chiqib beruvdim. Endi katta pul so'rab shantaj qilyapti. Opajon, ey. Bo'ldi, men bilan yurgansan deb eringa aytaman deyapti. Soddasiz, opajon. Ishondingizmi?
Siz ona qamasidiz ku, nima bo'ldi sizga? Yig'lamang. Menga qarang. Mana shu bola haqida ma'lumotlar bormi sizda? Telefon raqami, u narsasi qayerda turishini bilasizmi? Bor. Mamasi bor. Menga bering bo'ldi, yig'lamang. O'zingiz qo'lga oling. Hech kimga hech narsa demang. Uydagilar bilmaydimi hech kim? Agar bilishsa o'ldirishadi. Opajon. Men o'zim pullaringiz qaytarib olib beraman. Nech pul beruvdingiz? So'ramang. Ayting, bilishim kerak. Sizga yordam beraman, ayting. 3000. 3000? Qayerdan oldi shuncha pulni? Shuhratjon ishlab keluvdilar. Ular bergandilar menga. Sodagina o'zim opamay. Mayli, bo'lar ish bo'pti. Endi siqilmang. Siz o'zingizni tutib olingdi. Hech narsa bo'lmagandek yuravering. Men o'zim hal qilib beraman. Yig'lamang, men olib beraman pulingizni. Olib bersam bo'ldimi sizga? Bo'ldi, yig'lamang. Assalomu alaykum, oyijon. Voy bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar. Oyijon, yaxshimisiz? Qaysi o'g'lim? Dadang tuzumilar. Hozir qo'ng'iroq qilishga. Ha, yaxshilar. Ahvollar yomon bo'lib qopti. Nima bo'ldi? Yaxshilar. Tinchlikmi? Ha, yaxshilar, yaxshilar. Nima bo'ldi? Hozir olaman. Gapiringlar. Yuraklarining mazasi bo'lmay qopdi. Bilmasam. Yomon bo'lib ketyapman. Oyijon, o'zingizni bossing. Oyijon, mana ichib oling, shundan ichib oling. Endi nima qilamiz? Bu nima ko'rgilik? Yaxshi bo'lib ketdilar. Voy, shuni qursan. Doktorlar yaxshi deyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, bolam. Dunyoxon tuzumilar. Dunyoni ahvoli yomon. O'tiring, yo'q. Keling, o'tiring. Qizim bu ahvolda hozir komada yotibdi. Ahvoli yomon. Avariyaga uchrab qoldi. Voy bolam. Origa hech kimni kiritishmayapti. Ona, men doktor bilan gaplashib kelaman hozir. Hop, hop. Endi nima qilaman? Shukrlar ham boshimizda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi nima bo'ladi? Ha, Sanjar? Kim bular? Tanimadim, Sanjar. Dunyoning yigitimi bu? Yo'q, dunyoda Sherzoddan boshqa yigiti yo'q-ku. Kim bo'lmasa bu? Nimaga doktor yoniga kiradi? Voy, Sanjar, men qayerdan bilaman? Bor oyimdan so'ra. Shunga chaqirdingmi meni? Nimaga chaqirishim mumkin boshqa? Alessandro, dunyo. Nima qilyapsan bu yerda? Bu shaddod feelingga to'g'ri kelmaydi bu joy. Yarashmabdi senga. Hali qancha qiladigan ishlaring bor? Oyoqqa turishing kerak. Men rejalarimdagi asosiy rolni o'ynashing kerak hali. Chiqa qoling tezroq, endi menga gap keladi. Hozir. Boshqa xohlamayman ko'rishni. Hali yana kelaman. Oy, qarang. Oy, qizim. To'xtang. Labi. Ruxsat bering. Shundoq xo'jayinim oldilariga kirib chiqay maylimi? Bosh shifokorimiz ruxsat bermadilar. Sizdan iltimos, bir daqiqaga kirib chiqay maylimi? Agar doktor ruxsat bersalar o'zim chaqiraman, xo'p? Ungacha siz kutib turasiz. Asqilmang. Yaxshi hammasi. Xudoga shukr. Oyjon, hali ham o'tiribsizmi? Sanjar uyga olib ketmadingmi? Oyim ketmayaptilar, o'tiribdilar. Oyjon, charchab qolasiz. Uyga borib bir pas dam olib keling. Yo'q, hech qayerga ketmayman. Bizga ham 3-4 martalab qo'ng'iroq qildilar. Men shu yerdaman-ku. Dadanglarni ko'rmasa keta olmayman.
Oyjon, menam rosa charchadim. Uyga borib birpas dam olib keling, ko'ryapsiz. Doktorlar baribir qo'shmayapti-yu. Ertalab vaqtli turishim bilan olib kelaman. Olib keladi ertaga sizni. Darrov kelaman. Bora qoling oyjon. Bu narsa bo'lsa opam telefon qiladilar. Birpas borib dam olaylik, rosa charchadik. Xo'p ting oyi, siz ham rosa charchadingiz. Bola. Bo'lsa opam telefon qiladilar, biror narsa bo'lsa. Agar biror yangilik bo'lib qolsa, darrov qo'ng'iroq qiling, xo'pmi bola? Bo'ladi oyjon. Yuring oyi. Xotir olaman bo'lsa. Yuring. Mayli. Xabar topa, telefon qilarsiz. Yaxshi qolinglar. Dadam yaxshimilar? Ancha yaxshilar. Hozir uxlayaptilar. Iloji boricha tinchlik kerak. Bezovta qilish kerak emas. Bo'lmasa men tashqarida bo'laman. Baliq, bu-chi? Oye, bu meni yomon ko'radilar. Nega unaqa deysan? Nimaga unda bizni haydab borishdi? Unaqa dema. Gapirib ham bo'lmaydi. Bugun biz yomon ko'rganlar duyo berarmidilar? Ko'rdingizmi, nima qilmadilar? Oyim yo'llilarda nima qilganlari esingdan chiqib qoldimi? Bo'ldi, o'shmaymiz. O'rnimizdan turib, tishimizni yuvib, yotishga harakat qilamiz. Qani tez. Oyi, men siz bilan uxlayman. Albatta, men bilan uxlaysan. Darsimizni yig'ishtiramiz, qani. Tura qol, Salim. Assalom mana. Keling, opa, siz shu yerdamisiz? Hamma eshitdiman. Ketmaysizmi bugun? Yo'q, bu yerda qolaman. Siz amakim bo'lardi, bo'pti siz ham bo'lardi. Rahmat sizga. Nimaga rahmat deysiz? Bu bizni vazifamiz-ku. Rahmat. Qaranglar, kim keldi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Rahmat. Kim bilan kelding? Oyim bilan keldim. Salom. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Mana sizlarga yangi hamkasb olib keldim. Ismi Umida. Salom. Anvar. Assalomu alaykum. Gulnoza. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Umida ingliz tilini juda ham yaxshi biladi. Bugundan boshlab ish o'rgatasiz. Xo'p bo'ladi. Men bolamni o'qishga tashlab keling. Mayli, yaxshi boring. O'rganib turing. Xo'p, yaxshilab tanishib olaylik. Mayli, xo'p. Bir soatda kelaman. Xo'p. Xo'p. Keling, o'tiring. O'tiring. Mana shu. Marhamat. Koreyacha qahva damlab bering. Qahva ichasizmi? A, yo, rahmat. Men choy ichdim. Xush kelibsiz Koreyaga. Rahmat. Xush vaqt bo'ling. O'qishlar qiyin emasmi? Yo, ancha o'rganib qoldim. Ovqatlaricha. Ovqatlariga. Qaysi o'qishga kirgansiz o'zi? Dong Ahmedi. Zo'r. Yaxshi. Zo'r, zo'r. San'at sohasi bo'yichami? Tabriklaymiz. Rahmat. Men o'zi bu yerda nima ish qilishim kerak? Bu UZ International kompaniyasi. O'zbekistonlik, Qozog'istonlik, Qirg'izistonlik va umuman olganda O'rta Osiyolik talabalarni Janubiy Koreyaning nomdor nufuzli universitetlariga til kursi, bakalavr, magistratura bo'yicha o'qishga kirishga yordam beradi. Endi asosiy sizning vazifangiz ko'p mijozlarimiz o'zbek zabon, ya'ni o'zimiz o'zbek tilida telefon qilishganda ularga maslahat berish va zarur paytlarda application formada arizalarni to'ldirish va mana shunaqa vazifalaringiz bor. Chinarli. Unda o'zingiz menga yordam berib turasiz albatta. Albatta, yordam beramiz. O'zingiz yordam beramiz. Tez kunda juda ham yaxshi mutaxassisga aylanasiz. Xudo xolasa. Alo, eshitaman. Alo. Salom Yildiz. Ha, Sherzod aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, yo'q, bemalol. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Ishdamisiz? Ha, ishdaman. Bir yaqin insonim bemor degandingiz. Yaxshi bo'lib qoldimi? Yaxshi, hozircha o'ziga kelmadim. Mayli, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mendan bu yordam kerak bo'lsa, tortinmay aytib bering.
Xo'p aytaman. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Rahmat sizga. Ha, aytgancha Yulduz, ertaga dam olish kuningiz ekan. Shunga bir shahar aylaninglik degandim. Agar vaqtingiz bo'lsa. Men ham anchadan bir shahar aylanganim yo'q. Kasalxonadan chiqqanimdan beri bir o'zimga yurish yoqmaydi. Siz ham ishlaringiz ko'p, charchab qolasiz. Shu bahona dam olasiz. Sherzod aka, men hozir ishda edim. Hali kechiroq uyga borib sizga aniq javobini aytib beraman, bo'ladimi? Xo'p, bo'ladi. Unda kutaman. Xo'p, bo'pti. Xo'p. Opa, yaqinda yuruvdim. Nima qilsam ekan? Qanaqa boshlasam ekan? Qayerdan pul topsam ekan deb rosa qo'rquvdim. Buni qarang. O'z kuchim bilan boshladim. Ancha mijozlar topdim. Do'kon ochishgacha keldim. To'g'ri. Opa, tezroq do'konni boshlab ishga tushirish kerak. Bunaqa yurishdan naf yo'q. Ko'ryapsiz-ku, qancha kun o'tib ketdi. Qolaversa, begonalar bizdan olib, mazza qilib, olib sotarlik qilib yurishibdi. Undan ko'ra o'zimizni shaxsiy do'konimizni tezroq ochishimiz kerak. Menga qara, sen uyog'ini menga qo'yib ber. O'zim seni do'koningni zo'r yurg'izib beraman. Shaharni eng birinchi o'rinida bizning do'konimiz bo'ladi. Faqatchi yaxshigini olib to'lab qo'ysin, senim menga. Hamma qatori, el qatori olib to'layman-da. Meni ko'p to'lashga pulim yo'q. Yo'q, men demoqchimanki, baribir men seni opayman-ku. Begonaga berganingdan ko'ra menga bersang yaxshi-ku. Bo'lardi. Opa. Opamligingiz uchun sizga ham oylik to'layapman, ham boqayapman. Ishchilarim faqat oylik oladi. Ha, bu yeb-icharlaringiz ham hisobi bordir. Ha, bo'pti-da. Oldin siz ishni boshlang. Faqat og'zingizda pishirmasdan. Keyin oyog'ini ko'ramiz. Bo'ptimi? Yaxshi. Bo'pti senim. Bo'ldi. Keyin yana xarajat qilib qaytasanmi? O'zi vizani ko'rding, qanaqa qiynalib oldik. Agar o'zbek ovqatlaridan ovqatlanmoqchi bo'lsa, sal uzoqroqdir. Uzoq bo'lsa ham yeylik, o'zbek taomlaridan qo'ymasin. Palataga olishgandan beri ruxsat berishyapti kirib ko'rishga. Dunyomi? Voy. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.